Assalomu alaykum musofirdagi aka-ukalarim. Diqqat, mana shu videoni oxirigacha ko'ramiz. Xabarlaringiz bor, Krok City'da 4 ta tojikistonlik fuqaro nima ishlar qilib qo'ydi? Hozirgi paytda 20 dan ko'p tojikiston fuqarolari mana shu ishda ayblanib, hozirgi paytda sud ishlari davom etyapti. Hozir mana bu sharik ko'tidan garashukda izi ketmagan. Mana shu tvar nimalar deyapti? Men bunaqa ifloslar butun o'zbek millatini nomiga dog' tushiryapti. Videoni ko'ringlar. Chiqlikda negativlar yozilyapti. Moskvani deb portlatdim desam, sanlar ishonishmayapsan shekilli xuyit qilib, anjaliman men, jonni o'g'lonman. Chorish yana 3 kun ichida qayer portlashini eshitishvor ko'rish. Moskva, Moskovskiy oblastda yurgan musofir akalarim diqqatiga. Registratsiya xizmati ekranda ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqasiz. Deport zapret haqida ham ma'lumot olishingiz mumkin. Diqqat, tezkor xabar. Mashhurlik uchunchi Rossiyada yurgan musofirlar taqdiridan ustunmi? Xabaringiz bor, mart oyida Krok City'da terakt uyushtirilgan edi. Buni ortidan juda ko'pchilik musofirlar deport bo'lib ketdi. Hozirgi paytda ijtimoiy tarmoqda bir videoga ko'zim tushdi. Ana shu videoda andijonlik o'zbek mana shu Krok City'da terakt uyushtirganlikda aloqasi borligini o'zi aytib o'tgan. Endi bir savol tug'ilishi mumkin. Agarda mana shu videoni bironta rus fuqarosi ko'rib qolib, pervod qilib, Telegram tarmoqlariga yoki militsiyaga berib yuborsa, nima bo'lishi mumkin? Albatta kommentariyda yozib qoldiring. Mening fikrimcha, buni ortidan o'zbeklarga qiyin bo'lishi mumkin. Bu narsa mashhurlik uchun qilinyaptimi? Agar mashhurlik uchun qilingan bo'lsa, shuncha Rossiyada yurgan uyqulaman deb, bola chaqam deb yurgan shuncha musofirni taqdiri nima kechadi? Bizda mana shu savol tug'ildi. Men bunaqa ifloslar butun o'zbek millatini nomiga dog' tushiryapti. Videoni ko'ringlar. Chiqlikda negativlar yozilyapti. Moskvani deb portlatdim desam, sanlar ishonishmayapsan shekilli xuyit qilib, anjaliman men, jonni o'g'lonman. Chorish yana 3 kun ichida qayer portlashini eshitishvor ko'rish. Nafaqat o'zbek millati, qirg'iz, tojik, qozoq, boshqa millatlar musulmonlarni nomiga dog' tushiradi, qisqa qilib aytganda. Gapini eshitdinglar o'zinglar. Bu iflosni kim adresini bilsa, kommentariyaga yo mani o'zimga yozinglar. Bu videoni maksimalni ko'pchilik ko'rishga yordam beringlar. Buni topamiz, kerak bo'lsa tilini uzib olamiz. Bu qilib yurgan tarbiyasiz ishlari uchun. Boshqa millatni vakili, din vakillari ko'ryapti-da, bu musulmonlar hammasi bu terrorist ekan deyapti bu gapidan-da. Bugun Telegram ko'rib o'tirsam, chatda chiqib qoldi Telegram gruppada. Kommentariyasini o'qisam, bularni hammasini o'ldirish kerak deyapti. Davay bu migrantlarni o'ldiramiz, hammasini topib, hammasini nakazat qilish kerak. Bular ertaga bizga ham atakavat qiladi deyapti. Bu gaplarni eshitibdi, buni perevodi bilan qo'yib qo'yibdi gruppaga. Hayolingizga keltiringlar, kimga yomon bo'ladi? Musofir migrantlarga yomon bo'ladi.